Jitolet qanday qilib gapirib yubordi? Ayol kameramen oldin inson bo'lganmidi? TV-bomen vafot etdimi? Shu kabi savollarimizga bugungi videoda polni podrobni javob olamiz. Salom do'stlar, sizlar bilan Saldor va biz bugungi videoda Skibi Toilet 73 qism part 1 qismini tahlil qilamiz va belgilar, bo'lgan voqealar, karuchi hammasi haqida bilib olamiz. Qani unda sizlar tez joylashib olinglar, biz boshlaymiz. qism part 1 qismi eng chiqishi juda uzoq bo'lgan qismga aylandi va ko'pchilik sabrsizlik bilan yangi qismni kutishdi. Buning sababi Dafuq Bomb kanalining egasi biroz kasal bo'lib qolgani edi va shunday bo'lsa-da videoni chiqarishga qaror qildi. 73-qism part 1 qismi boshqa qismlardan noodatiy tarzda boshlanib, bizga ayol kameramenni ko'zidan 70-qismdagi Vantusmenni vafot etgan sahnasini ko'rsatishdi va o'sha sahna juda ta'sirli edi. Va o'sha joyda yaxshiyam TV bo'lmen ayol kameramenni qo'y, hammasi yaxshi bo'ladi, boshqa yigit toparsan deb yupatadi. Keyinchalik sahnalar o'zgardi va bizga Vantusmenni oldingi qismlardagi sahnalari ko'rsatildi. Dastlab 57-qismdagi ayol kameramenni ko'zidan Vantusmenni vafot etgan sahnasi ko'rsatildi. Bilasiz, o'sha qismda Vantusmen qahramonlik qilgan va Tital Kalokamenni vaqtinchalikka to'xtatib qolgandi. Va ishdan chiqqan Vantusmenni TV bo'men olib ketgandi. Ammo bilasizki, keyin Vantusmen yana qaytgandi. Navbatdagi sahnada bizga 52-qismni ko'rsatishdi. Aynan o'sha qismda birinchi marotaba ayol kameramen paydo bo'lganida. Keyingi sahnada esa 38-qismdagi Vantusmenni boshqa rakursdan ko'rishimiz mumkin. Bilasizki, o'sha paytda Titan Kalonkamen Jitori tarafda jang qilayotgandi. Keyingi sahnada esa 23-qismdagi laboratoriyadagi Titan kameramenni upgrade bo'yotgan joyini ko'rsatishdi. Endi keling shu sahnaga biroz to'xtalamiz va yaxshilab e'tibor beramiz. Shu joyda bitta oyog'idan ajralgan Vantusmen va injener kameramenni ko'rishimiz mumkin. Sizlarda savol tug'ilishi mumkin, Vantusmen qachon bitta oyog'idan ayrilgandi deb. Hozir javob beraman. Biz navbatdagi sahnaga o'tamiz va unda bizaga eng eski qismlardan biri, ya'ni 14-qismni ko'rsatishdi. Darvoqa bu qismlar katta video emas, balki short sifatida chiqqan edi va menimcha o'sha qismda Vantusmen raketa Skibidi sabab bir oyog'idan ayrilgan bo'lib chiqmoqda. Bundan tashqari o'ng tarafdagi Ummon guruhiga o'xshab turgan agentlar orasidagi romantik kameramenga e'tibor bersak, uni biz 54-qismdagi TV-bomenni sevib qolgan agent ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va biz sal narroqda injener kameramen va chap tarafda qizil kameramenni ham ko'rib turibmiz. Ammo o'sha paytlarda hech kim ularni qanday va kim ekanligi haqida ma'lumotga ega emas edi. Nu hozir mana ular haqida pulni bilamiz va biz eng qiziq va muhim sahnalardan biriga yetib kelamiz. Ya'ni bu sahna 1985-yildagi laboratoriyadagi sahna bo'lib chiqadi va bizga Keti ismli chiroylikkina 90-ga 61 bo'lgan qizni va Dev ismli Dafuq Bombga o'xshab ketadigan yosh yigitni ko'rsatishdi va ko'pchilikda shu sahna bilan bo'lgan savollar tug'ildi. Keling, dastlab ularni suhbatini tarjima qilib olamiz. Bu yerda barcha Ketini ayol kameramen ekanligi haqida aytmoqda. Ya'ni dastlab barcha agentlar odamlar bo'lishgan va keyinchalik ularni agentlarga aylantirishgan. Bundan tashqari Skibidi toiletlar ham laboratoriyadagi tajribalar oqibatida yaralgani ma'lum bo'ladi. Demak, Dafuq va boshqa olimlar mukammal bo'lgan insonlarni yaratishmoqchi bo'lishgan, ammo nimadir xato ketib, barchasi o'zgarib ketgan. Boyagi sahnaga qaytsak, Keti oddiy kamera orqali tasvirga olayotganini ko'rishimiz mumkin va bu videoni keyinchalik sahnani tiqilib qo'ygan. Xuddi menga o'xshab. Bu yerda Keti like ishorasini qildi va Devga ortinga qara dedi. Ammo Dev hammasi yaxshi deb ishini davom ettiradi. Keyin esa Dev ortga qaraydi va like ishorasini ko'rsatadi. Barcha Devni ko'rib Dafuqqa o'xshatishdi, chunki rostdan ham u Dafuqqa juda o'xshardi. Faqat uni yoshlik holatiga. Ammo esingizda bo'lsa, 70-qismda bizga Skibidilar xonasida Dafuqning 1979-yildagi olimlar bilan tushgan rasmini ham ko'rsatishgandi.
Demak, oradan 6 yil o'tgan va Davfokning yoshi katta bo'lgan bo'lishi kerak edi. Ammo 85-yildagi Dev unday emas. Demak, bu yigit katta ehtimol bilan Van Tosmenning inson holatidagi ko'rinishi bo'lishi mumkin. Balkim Van Tosmen qachonlardir inson bo'lgan va Davfokning ukasi yoki hattoki o'g'li bo'lishi ehtimoli ham bor. Ya'ni bizda variantlar turlicha bo'lib qoladi. Ammo shunisi aniqki, bu sahnalar Van Tosmen uchun edi va demak, Keti yonidagi yigit ham Van Tosmen bo'lib chiqmoqda. O'zi bundoq realni o'ylab ko'rsagan, bu ketma-ketlik Van Tosmen haqida va Keti va Dev ham Van Tosmen va ayol kameramenligi aniq bo'ladi. Bundan tashqari yaxshilab e'tibor bersak, ularni chap tarafida turgan ikki inson kimlar ekanligini bilishimiz mumkin. Ya'ni sariq sochlisi bu injener kameramen va o'ng tarafdagisi qizil kameramen yoki mujik qora kalonkamen bo'lishi mumkin. Albatta, bu taxmin teoriyalar bo'lsa-da haqiqatga eng yaqin hisoblanadi. Karuchi bolalar, men bu sahnalarni 37 marta qayta ko'rdim va faktlarim aniq to'g'ri ekanligiga hozircha ishonchim komil. Va nihoyat keyingi sahnada biz bu bo'lib o'tgan voqealarni ayol kameramenning kameramen 69 raqamli plansheti orqali ko'rayotganini bilamiz. Va nihoyat his tuyg'ularni esdan chiqarib, xuddi PUBG'dagi ayol kameramen samolyotdan pastga sakraydi va yo'lida ikkita skibidini uxlatib jang bo'layotgan joyga tushadi. Va shu joyda biz o'sha Davfok o'zining spoiler rasmida ko'rsatgan oq skibidi toiletni ko'rishimiz mumkin. Ha, bu skibidi vabshe o'zini o'ylab olgan skibidi ekan, chunki oq toilet boshidan oyog'igacha qurollangan va hatto asbobiga ham arra o'rnatib olganini ko'rishimiz mumkin. Ammo ayol kameramen qurollaringni ham o'zingga ham deb jangni boshlab yubordi va ikkita o'q bilan skibidini ko'zini ko'r qilib qo'ydi. Ichiga esa bo'xli granata tashlab yubordi. Oq skibidi qancha urinmasin qarshilik qilolmadi va portlab ketdi. Karuchi, ayol kameramen oq skibidini nokaut qilib yo'lida davom etdi va injener kameramenga qo'lini uzatdi. Injener esa chap qo'lini ko'tardi, lekin uni qo'li uzilib brak bo'lgan edi. Ha, chap qo'lda kapa ko'rishni oqibati shunaqa bo'ladi. Keyin esa jung bosgan o'ng qo'lini berdi. Bu paytda havoda skibidilar paydo bo'lib o't ochmoqchi edi, lekin niyatiga yeta olishmadi. Ha, biz bir narsaga javob topdik, ya'ni ayol kameramen dushmanlarni nishonga olishda qizil sensorli datchik orqali ularni belgilab, keyin o't ochishi ma'lum bo'ldi. Skibidilarni uxlatib qo'ygan ayol kameramen yo'lida davom etarkan, o'ng tarafdagi normalni mazasi qochib qolgan bo'lsa ham kameramen va injenerni like ko'rsatayotganini ko'rdi. Bundan tashqari burchakda Davfokning bizga qarab turganini ko'rishimiz mumkin. Balkim Davfok chetga choptirgani o'tganmi, balki qorni yorib qo'yganmi bilmadim, lekin biz uni aniq ko'rdik va shu sahna bilan davom etdi. Shu joyda yo'lda kelayotgan agentlarga o't ochildi va havodan kachok skibidi mutant paydo bo'ldi va yerga qo'nib agentlarni prosta ezib tashladi. Xo'sh, bu kachok skibidi mutant kim bo'lishi mumkin? Ha, unga yaxshilab e'tibor bersak, Urizordan olgan naushnik taqib olganini va Arnold Schwarzeneggerdek baquvvat bonkaligi ekanligini ko'ramiz. Ammo voqea davomida robot olimni ko'rgan kachok skibidi duxoni berib surib yuborishga qaror qildi. Xo'sh, u nega qochib ketdi deyishlar mumkin. Menimcha, Jitolet va olim o'rtasida qanaqadir nizo kelib chiqqan va kachok skibidi olimni ko'rib uni haqiqiy deb o'ylagan, chunki ular hali menimcha olim skibidini o'lganini bilishmaydi. Shu joyda olim skibidining robotini TV Woman boshqarayotgani ma'lum bo'ladi. Hech e'tibor berganmisiz, TV Womanning xarakteri yosh qizlarnikiga o'xshaydi va uni harakatlari anime janriga juda o'xshashib ketadi. Ya'ni TV Woman qilayotgan harakatlarni odatda yaponiyalik va koreyalik qizlar ishlatishadi. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, bizani yana bitta hayron qoldirgan narsa bu konteynerli skibidilarning soni oshib, ular 4 taga yetgani bo'ldi. Esingizda bo'lsa, ular oldin adashmasam 2 ta edi va ular yana ko'payib qolganini ko'rishimiz mumkin. Shu paytda ular shunaqa gaplarda o'tib ketishadi. Assalomu alaykum Jumanazar aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlab yotdimi? Haqiqat o'rsalar, shuncha ro'zg'or bilan. Aka, shu bolalar bilan toqqa ketyotuvdi. Mayda chuyda Flash, Pepsi, chips balovatlar olgandi. Voy bilan, menga aytmasdan takol lo'x kesib yubormoqchimidilar? Aka, voy, ular kimi? Shu tariqa TV Bomen bitta konteynerli skibidini urib tushiradi va ularning orqasidan boss Jitolet paydo bo'ladi va olim skibidini ko'rgan Jitolet sirasim ko'z yosh oladi. Shu paytda TV Bomen Jitoletga o't ochadi. Hayron bo'lgan Jitolet esa sirasim himoya shitini chiqaradi va tezlik bilan ichib olim skibidiga kalla qo'yadi. Bu zarbadan keyin TV Bomen yana o't ochadi va bu narsa Jitoletga ta'sir qilmaydi va Jitolet o'zini bor lazerlar bilan o't ochib olim skibidini robotini yerga qulatadi. Esingizda bo'lsa, yuqoridagi sahna, ya'ni Jitolikni xafa basharasini biz Davfokning chiqargan spoilerlardan ko'rgandik. Endi savol tug'iladi. TV Womanga nima bo'ldi? Axir u olim skibidi robotning ichida edi va u tirik qoldimi? Menda ikkita teoriya bor. Ya'ni
Birinchisi, TV Bomen og'ir jarohat olib o'sha yerda qolib ketdi. Ikkinchisi bo'lsa, TV Bomen o'zini teleportatsiya qobiliyati orqali voqea joydan qochib qolishga ulgurgan bo'lishi mumkin. Menimcha, ikkinchi taxmin haqiqatga ancha yaqinga o'xshayapti. Video davomida bo'lsa, yuk tashuvchi skibidiyalar konteynerni yana olishdi va uchib ketishmoqchi edi. Ammo shu paytda ayol kameramani ularga qaratib o'q uzadi. Ammo skibidiyalarga hech narsa qilmasdan prosta yuzlari qizarib qoladi. Jitolit bo'lsa buni ko'rib, lazerlar orqali o't ochmoqchi bo'ladi. Ammo shu paytda skibida yuk tashuvchi Titan Kalonka men o'q uzadi va ular zarba natijasida yerga qulashadi va o'ng tarafda Titan Kalonka men paydo bo'ladi. Shu paytda biz Left 4 kompyuter o'yinidagi ovozni eshitishimiz mumkin. Etkancha agar sizlarning kompyuteringiz bo'lsa va unda Left 4 ning ikkinchi qismi bo'lsa, birgalikda men bilan onlayn o'ynashingiz mumkin va birgalikda zombilarni yinasini ko'rsatib tashlaymiz. Mavzuga qaytadigan bo'lsa, Titan Kalonka menda keyin Titan kameramen ham yetib keladi va chap tarafdan Titan TV men paydo bo'ladi va shu episoddan boshlab ular o'rtasida suhbat ketadi. Kelinglar suhbatni o'zbekchaga tarjima qilib olamiz. Ya'ni bu yerda Titan TV men Jitolitga boshqa qochadigan joyini qomaladi degan bo'lsa, oldin hech qachon gapirmagan Jitolit va nihoyat o'zining dastlabki so'zlarini ingliz tilida gapirdi va ya'ni ahmoq sizlarni nima kutayotganini bilmaysizlar dedi. Shu bilan Jitolit katta xavf yoki boshqa ayyorlikni boshlab qo'yganga o'xshamoqda. Bunga javoban esa Titan TV men qanday narsa keladi? Nima bo'lsa ham bu narsani sen ko'rmaysan degandek qildi va hujumga tayyorlandi. Jitolit ham reaktorni ishga solib hujumga tayyorlandi va shu bilan Skibidi Toilet 73 qism part 1 ham, ya'ni 4 daqiqa yo 46 sekundlik video ham o'z nihoyasiga yetdi. Xo'sh, endi part 2 da nima bo'ladi? Katta ehtimol bilan biz bu 4 ta titan o'rtasida ajoyib epik jangni ko'ramiz va part 2 juda qiziq bo'ladi. Part 2 esa menimcha keyingi hafta chiqadi. Chunki shunda ham part 1 vabshe cho'zilib ketgandi. Teme Dafox kanalining egasi ikkinchi qismni ancha ertaroq chiqarishi mumkin. Nima bo'lganda ham bu qisib ajoyib bo'ldi. Xo'sh, keyingi videoda nimalar bo'lishi mumkin? Menimcha, Jitolitda katta rejalar bor va Jitolit juda aqlli va hiylakor hisoblanadi. Menimcha, bu 3 ta titanga qarshi ham jang qila oladi. Bundan tashqari Titan kameramen Astroning qo'lini o'rnatib olgan. Esingizda bo'lsa, Astroni aynan Jitolit ikkita qo'li orqali yengishga muvaffaq bo'lgandi. Ya'ni Jitolit bu qo'l orqali Titan kameramenni boshqalarga qarshi ishlatishi mumkin. Nima bo'lganda ham 73 qism 2 partda barchasi ma'lum bo'ladi. Mana azizlar, bugungi tahlilimiz shulardan iborat edi. Agar nimanidir unutib qoldirgan bo'lsam, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar bu kamchiliklar bo'lsa, rozi bo'lasizlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib qo'ysanglar men juda ham xursand bo'lardim. Darvoqa, kanalimni ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'rishar ekan. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqarmanglar. Va yangi qism haqida ma'lumotlar va spoilerlarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, bizani Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar. Shunda sizlar barcha yangiliklardan xabardor bo'lasizlar. Yaqin 15 daqiqa ichida sizlar bilan kamina sardor bo'lsa. Keyingi videolarda ko'rishguncha azizlar.